Assalomu alaykum aziz do'stlar. Bugungi suhbat siz haqingizda. Bugun biz tana haqida gaplashamiz. Lekin bu an'anaviy tibbiyot haqida emas, balkim noan'anaviy, ichki ko'z bilan ko'radigan tibbiyot haqida bo'lib o'tadi. Tasavvur qiling, siz etik do'stsiz. Oldingizga keladigan inson faqatgina oyoq kiyimini tozalamoqchi xolos. Poyabzalining rangi, shakli, uning ko'rinishi, yelkaning hattoki og'irligini hattoki shundoq yuzaga ko'rasiz. Bu tajribaning ko'zi, diqqat san'atining o'zi hisoblanadi. Haqiqiy shifokor ham shunday. U faqat sizning so'zingizni emas, tanangizning eshitadi. U sizning nafasingiz, yurishingiz ohangidanoq siz haqingizdagi haqiqatni sezadi. Tana ichki dunyoning oynasi hisoblanadi. Kimdir erkin harakat qiladi, kimdir esa bukchayib, qotib qolgandek. Bu shunchaki farq emas, balkim tanadagi holatning soyasi hisoblanadi. Tanada ma'lum bir holatlar mavjud. Plastik holat, elastik holat va qotish holatlari. Plastik holat bu tanadagi erkinlik holati. Elastik holat bu cho'ziluvchan holatda hisoblanib, bu odamlarda elastik bo'lib, yumshoq bo'lganda juda ham yordam beradigan holat hisoblanadi. Plastik holat qaysidir muddatda qotib qolgan, lekin bu holat sizga vaqtinchalik kerak emas, u sizni bog'lab qotirib qo'yadi.